Leksimizin devamını başlayımız hürmetli vatandaşım. Endi bu leksiyaga dikkat kılın. Bütün dünyada kompüter mutaxassisleri qo'l tutishib, Jungoning mudofaa sepiliga hujum qiladigan bo'ldi. Mavzuli xabar 6-oyning 18-kuni Jungoga nazar tor betida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Jungo dunyo bo'yicha eng zo'r tor bet aloqasiga ega davlatdir. Devlettir. Jungo dünyada en zor torbet alakası ega devlettir. Şundakla torbetlerini nazaret kılıştı mı, dünya boyunca en kattık nazaret kılıdığan devlettir. Jungo'da torbetlerini nazaret kılış, senzor kılış, özüksüz yenilenişe erişip, dünya boyunca her xil tamdan alqıp ötüdüğün yumşak detallarını tez sürat bilen işlenişke başladı. Yoki yenilenişke başladı. Hazır bütün dünya halkı ve hükümetleri birleşip Jungo'nun sepeligi yani torbetlerini to'sib tamga karşı şiddetli küreş elep barmakta. Jungo'nun o'tdan mudofaa kurish tamları İngiliz tilida JFW deb ataladi ekan. Bu orqali Jungo torbetleri uchurlarini nazorat qiladi ekan, senzor qiladi ekan, to'salg'i paydo qiladi ekan. Shunda qilib Jungoda torbet kichik kuchalar davlat ichidagi torbetlari va davlat sirtidagi torbetlarga bo'lsin, bemalol chiqib uchurdan xabardor bo'la olmaydi ekan. Söz ibarlarını tekşürüz, söz ibarlarını çekleş arkalı kişilerinin iddia almıştırış, uçur yetkizиш yollarını çekleydiken. Bugün Jungo'nun o'tdan mudofaa kurish temi yer shari bo'yicha kompüter mutaxassisleri tadqiq qilib, yumshoq detallarni yasab, buzib o'tishning nishoniga aylan. Mana o kişiler bizga haqiqiy, siz bizga haqiqiy yordam qiladigan kişiler, mana o kişiler kendi. Hazırki dünyada torbeti endi fikir alaqadan birden bir vasıtası, birden bir quralıga aylanıp kaldı. Muşu çekleşti, Jungo'nun muşu çekleşti, muşun o'tdan mudofaa kurish temi selib elishni, yoki senzor qilishni, çekleşni büsüp ötüdigan yumshoq detallarni ishlash hozirgi kunda dunyodagi mutaxassislarning yoki Jungo'ga hujum qilishning, yoki Jungo'ni shuning hujum nishoniga aylandi dedi. Washington Post gazetesining xabar qilishiga asoslanganda bütün dünya halkı ve hükümetleri Jungo'nun o'tdan mudofaa kurish temi bilan qarshilashga başladı. Washington Post gazetesining e'lon qilgan xabariga qaraganda hozir bütün dünyanın abonentleri, mutaxassislari, torbet boshqaruvchilari hozir Jungo bilan qarshilashga başladı. Yani Jungo qurib olgan o'tdan mudofaa qilinish temini og'dirishga o'tdi dedi. Bu zor məxluqa duş kelgende ular xilmi-xil qural saymallarını yasab, onunla qarşı uruş qilishga o'tdi. Washington Post gazetesi shundaq deydi ki, hozir bular xilmi-xil qurallarni yasab, Jungo'nun o'tdan mudofaa kurish qiliqlariga va senzor qilishlariga qarshi urushga o'tdi. Washington Post gazetesi yana mundaq ko'rsatdi. Bir nafar laqimi Cloud ismli tartib ijod qilguvchi ataqlıq bir kişi, ya kompüter tertiplerini icad qilguvchi ataqlıq bir kişi bir eqim sistemisi, hani Shadow Sox deydi, icad qilganligini, bu sistem bo'yicha Jungo'nun o'tdan mudofaa kurish temini bo'ylab davron qilmay, iz qoldirmay Jungo torbetlariga kiralaydiganligini aytdi deydi. Har qanday qulupni ocha oladi deydi. Buningdan Jungo kompartiyasi tahdid his qilishga başladı. Xabarda mundaq ko'rsatildi. Bütün dünyada nurg'unlagan kompüter o'ynaguchilar yoki kompüter mashg'uloti bilan shug'ullanuvchilar Jungo'ning torbetlarini tizginlashga xiris e'lon qilib, kompüterning o'tdan mudofaa kurish temini hujum bilan buzishga, kuch chiqarishga başladı. Jungo'nun o'tdan mudofaa kurish temini buzishga, buzib o'tishga, kuch chiqarishga başladı. Yani buna asas birinchi bo'lib ishlayotgani buyuk yolqon deydigan torbeti Jungo'nun o'tdan mudofaa kurish
tamlarını buzup taşlaş üçün hareket kılıvatkan tor betlerinin içindeki en avantgard yoki detal ishlab chiqaruvchilar ichidagi en avantgard bir tor betiga aylanib qoldi deydi.